Ko'k galstukli yigit. Muallif Nodirabegim Ibrohimova. Shohida, senga zo'r yangiligim bor. Sho'x Shaddodguli tong sahardan dugonasiga sim qoqdi. Bugun uchrashuvga chiqaman. Hech vaqt ochilmayotgan o'rtog'ining bunday xushxabari Shohidani ham xursand qildi. Chin dildan qutladi. Sovchilar ota-onangga ham ma'qul keldimi? So'radi u uyg'onib ketgan o'g'lini o'vitar ekan. Hali sovchi fovchini qo'ya tur, avval ko'rishaylik-chi, u bilan internetda tanishib qoldik. O'zi ham 3 oydan beri pinxona yozishamiz. Nihoyat bugun uchrashuvga ko'ndirdi. Gaplar aqlli, yaxshi yigitga o'xshaydi. Voy, suratini ko'rganmisan ishqilib? Shohida yoqasini ushladi. Hovli qilib, rozilik berib qo'yma tag'in. Avval yaxshilab sina. Uchrashaylik-chi, turuq tarovati ma'qul kelsa, keyin sinashaveramiz-da. Senga qo'ng'iroq qilganim boisi, menga sherik bo'lsang-chi, o'zim tortinyapman. Ha, mayli, pochchangga biror bahona topamiz. Axir, men yillik dugonamsan. Shu tariqa ikki dugona uchrashuv vaqti va joyini belgiladi. Shohida turmush o'rtog'ini ishga kuzatib, o'g'lini bog'chaga topshirdi-da, uylarni bir qator tartibga keltirib, o'zi ham kiyindi. Bahonada bir necha oydan beri ko'rishmagan dugonasi bilan mazza qilib chaqchaqlashadi. Shu bois, uchrashuvdan yarim soat avval dugonalar uchrashishga kelishib olishdi. Shohida eski sinfdosh dugonasi haqida yo'l bo'ylab o'ylab ketdi. Naqadar qalin o'rtoq bo'lishgandi. Shohida va Akbar maktabda bir-birini yaxshi ko'rishib, yurishgan payti guli o'rtalarda vositachilik qilardi. Bolalikdagi sof tuyg'ular niholdek nozik bo'larkan. Shohidaning dadasi maktabni tugatishi bilan do'stining o'g'liga unashtirib qo'ydi. Ammo kollejni bitirishini kutishdi. So'ng to'y ham bo'ldi. Qiz Akbar haqida hech kimga lom-lim demadi. Guliga osilib yig'ladi. Guli esa o'qishga kiraman deb shaharga ketdi. Mana bitiruvchi kurs, yaqinda diplom oladi. Lekin qishloqda yashashni istamay, sovchilarni rad etib kelardi. Mana endi baxtini topdi shekilli. Shohida ham to'ydan so'ng turmush o'rtog'i bilan shaharga ko'chib kelishdi. Eri yaxshi joyda ishlaydi. Karyera qilaman deb shu yerlarda yuribdi. Shohida ham musofirchilikka ko'nikdi. Oilani muqaddas sanab, Akbar haqidagi o'ylarga chek qo'ydi. Guli Shohidani qahvaxonada kutib oldi. Qarama-qarshi stullarga cho'kib, sharbat berishdi. Uzoq hol-ahvol so'rashdi. Shunaqa gaplar dugon. Bilasan-ku, ham o'qidim, ham ishladim, shaharda qolaman deb hamma sovchilarni qaytardim. Ehtimol, shu inson chin baxtimdir. U ko'nglimga juda yaqindek, dunyo qarashlarimiz ham o'xshaydi. Ilohim. Shohida dugonasining qo'liga kaftini qo'ydi. Mana men ham turmushga chiqqach, oila nimaligini angladim. To'g'ri, sovchilar orqali bir-birimizni tanib ulgurmay turmush qurdik. Hayot shu ekan. Nolinmayman. Xo'sh, pochcham seni sevadimi? Shohida o'ylanib qoldi. U bu savolni ham avval o'ziga ko'p bora bergan. Biroq javob topolmagandi. Qaydan? Uning mahzunligini payqagan Guli gapni boshqa yoqqa burdi. Mayli, muhimi sizlar bir oilasizlar, shirin farzandlaringiz bor. Hozir tuzuk quruq er topish qiyin. Shuning uchun ayrim yengil tabiat qizlar boy va obro'li erkaklarga osilishyapti. Hatto xotini bola chaqasini tashlab o'shanaqalarga ilishib ketganlar qancha. Ehtiyot bo'l azizim, go'zallik salonlariga bor, chiroyli kiyimlar kiy. Axir avval qanday xurlik qo'yding? Shohida tortinib shabatdan xopladi. Ha, chindan ham farzandli bo'lib, uyda o'tirib qolgach o'ziga tuzukroq rasm solmoqchi. Bugungi uchrashuvga ham ko'ziga qalam surib, sochini orqaga tang'ib, odmi libosda kelaveribdi. Guli esa qoshlarini ingichka terdirib olgan, ikki yanog'i qizilga bo'yalgan, sochlari esa jingalaklashgan. Shohidaning nazaridan pushti rangga bo'yalgan uzun tirnoqlar ham chetda qolmadi. Shohida jilmaydi. Ko'rinishlaringni bilmasanglar, qanday bir-biringizni tanib bo'lasizlar? Ha, aytganman, pushti shlyapada bo'laman deb. Guli bosh kiyimga ishora qildi. O'zi tanib kelaveradi yonimga. U ham ko'k galstukda bo'larmish. Imijidan ishbilarmonlarga o'xshaydi. Voy! Guli to'g'riga qarab jilmayib qo'ydi.
moviy galstukda kimdir kelyapti. U shunday deb boshini egdi. Shohida o'girilib qarashga iymandi-da, boshini deraza tarafga burdi. Kuttirib qo'yganga o'xshayman. O'ng tarafdan yangragan ovoz Shohidaning yuragini to'xtatib qo'ygandek bo'ldi. Shaxt bilan o'girildi. Bir guliga, bir Shohidaga angraygan yigit talmovsiragancha bo'ynidagi galstukni bo'shatdi. Shohida bo'lsa, ertalab o'z qo'llari bilan taqib qo'ygan galstukka tikilib qolgandi.